O'zbekimning iffatli qizlari vakilasiga Jaloliddin izdoshi bo'lgan o'zbek o'g'lonidan alangalik salomlar. Salom. Guldek jamolingizni ko'rmoqlik uchun oshiqu shaydoingiz yana qancha mashaqqat chekmoqdarkor. O'zbek qizining ta'rifini keltirishga usta ekansiz u, lekin uchrashuvga chiqmasligini bilmas ekansiz-da. Sizga atab ashula yozgandim. Agar telefon raqamingizni bersangiz. Mayli, matnini jo'nata qoling. O'qib ko'raman. Axir, ovozi bilan eshitsangiz. Yurakdagi dardlarim, his-tuyg'ularim. Xo'p, agar malol kelmasa, ashulangizni elektron manzilimga jo'nata qoling. Ishqimda bo'ldim palvona. Yuragim keldi larzona. Ishqimda bo'ldim ay palvona. Yuragim keldi larzona. Tomar gul yuzli jononam ey, bana nazar salsan yeter. Tomar gul yuzli jononam ey, bana nazar salsan yeter. Eshitib ko'rdingizmi? Ashulam sizga yoqdimi? Bilsangiz, sizning fikringiz men uchun ahamiyatli. Otashin so'zlaringiz bilan biz g'ariblarni ham xushnud eting. Qo'ying kitobli so'zlarni. Ha, ashulangizdagi milliy ruh menga ko'proq yoqdi. Aynan. Men ham sizni milliy kiyimda, haqiqiy o'zbekona tasavvur qilyapman. Iya, 21-asrda ya. Milliy kiyimdagi qiz. Axir biz sizlar bilan faxrlanamiz. Haqiqiy Jaloliddin izdoshi ekansiz. Sizdek insonlar tufayli milliyligimiz abadiydir.